شب ما غرق گل و شادی شوره از جشن ستاره آسمون یه پاچه نوره اون شب خونمون پر از تنین دل نوازه تو کوچه پر از نوای دل نشین سازه عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه زندگیم با بودنت درست مثل بهشته تو خونه سبد سبد گلهای سرخ و میخک عزیزم دوست دارم تولدت مبارک تولدت مبارک تولدت مبارک Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar biz Qisrob shaharchasiga tashrif buyurganmiz bu yerda Abdurahmon bobomizni 66 yoshlari bilan muborakbod etamiz birinchi navbatda bobomizni turmush o'rtoqlari Sakina ona nomidan keyin jiyanlari Ixtiyor aka Jamshid aka Aslam aka Anvar aka va Gulchehra opa Umida opa va kelinlari nomidan kiramiz birgalikda xursand qilamiz Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qadrbaland qadrdonlar, barchangizni shu paytli dargohda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Shu dargohda o'z tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan Abdurahmon bobomiz bor ekan. Hurmat bilan chaqirmoqchi edim. Alloh taqdir taklar bilan. Assalomu alaykum, bobojon keling mana bu yerga o'tiring. Assalomu alaykum, Abdurahmon bobo, 66 tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz, yaqinlaringiz, jiyanlaringiz baxtiga hammasiga sog'-salomat bo'lib yuring. Biz bu yerga kelishimizdan maqsad birinchi sizni tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklash. Birinchi navbatda turmush o'rtog'ingiz Sakina onamiz nomidan va jiyanlaringiz Ixtiyor akam, Jamshid akam, Anvar akam, Aslam akam, keyin Gulchehra opam, Umida opam va kelinlaringiz nomidan muborakbod etamiz. Birdan ajoyib sovg'alar bilan tashrif buyurganmiz siz oldingizda. Esdalik qolish uchun suratli mana portretlarimiz bor. Tarsaklar bilan albatta to'chiramiz. Счастье, радость и здоровье, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на тебе... Барча, я кумлар, Hammaning suratlari tushirilgan esdalik bo'lib qoladi. Abdurahmon bobo, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Jiyanlaringizdan kecha gaplashib o'zim eng qadrli tog'amiz dedilar. Juda yaxshi ko'ramiz dedilar u kishini. Otamiz o'rnida ko'ramiz dedilar. Rahmat. Eng yaxshi ko'rgan tog'amiz dedilar. Siz uchun yana bir sovg'amiz bor. Marhamat, olib keling. Albatta qarsaklar bilan to'xtalamiz. Bobojon siz uchun ikki qator durustxorimiz bor edi albatta jiyanlaringiz nomidan xo'p desangiz man sizga shuni o'qib berardim ajoyib bir kun yuraklarda hayajon bugun siz tug'ilgan kun tabriklaymiz tog'ajon yurakdan qildik tilak boshingiz bo'lsin omon siz doim bizga kerak tabriklaymiz tog'ajon yuzingiz bo'lsin yorug' hayotda bo'lmang sarson bayramingiz muborak tabriklaymiz tog'ajon labingizdan tabassum arimasin hech qachon mehribonim jigarim tabriklaymiz tog'ajon deya she'rlar yozganini albatta qarsaklar bilan Onajon keling. Assalomu alaykum. Onajon, bobomni tug'ilgan kunlar sizga ham muborak bo'lsin. Birga baxtli, saodatli bo'lib yurish nasib etsin. Jiyanlaringiz hammasi tabriklab yubordilar sizni ham.
Endi navbatni chiroyli tilaklarga beramiz. Bojon, bilamasiz-da yomon tilaklarning o'zi yo'q. Shunday bo'lsa ham baribir chiroyli tilaklar qilsangiz, nafsim ashamlarni yoqib beraman o'zi. Chiroyli tilaklar qilamiz. Marhamat, Dilbarov tartaklarimizni olasiz. Marhamat, tabriklar bo'lishingiz mumkin, biror bir kelinglar. Keringlar, tabriklar bo'lsin. Şakar nabiyelerindeyiz. Tomonudan çiroyli sovg'alar bor ekan. Marhamat, kutlovchilarimiz Dilbarov qarsaklar bilan boshlasin. Aytadigan gaplaringiz bo'lsa, mana kameramizga qarayapsiz. Qachon marhamat. Yaqinroq. Ilohimiy. Farishta yaxshi gap kelmi, o'lmayotgan yomon gap kelmi. Ilohim, har bandani shunaqa yaxshi kunga yetkizsin. Hech qachon yomon kuni bo'lmasin. Bu kasalliklar yo'q bo'lsin. Hamma sog'-salomat. To'y tomosha. Ning qiyin kuni bundan ham ziyoda bo'lsin. Ilohim. Rahmat. Rahmat. Aman beraman. Ziyonlarimdan sog'-salomat bo'lsin, nevaralarimga xudo umr bersin, mendan ham ziyoda yashar qildi. Ilohim. Ona siz ham tabriklar beraman. Kelibsizlar, bizlarni tarbiyalamasan, iloyim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hurmat qilib kelibsizlar, iloyim yodi xudo bo'linglar. Bu narsani men hech kutmagandim. To'satdan bo'lib qoldi. Katta rahmat. Sizlar ham iloyim yaxshi kunlar bo'lsin sizlarga ham. Rahmat. Iloyim umrlaringiz uzoq bo'lsin, bachalaringiz huzur halovatini ko'ringlar. Hurmatlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'linglar.
Rahmat. Yani bu mu sana getirdim? Rahmat, kızarım ben. Rahmat, verin. Amalıza rahmat. Amalıza rahmat. Dadam, loyum boşumuzda fakat aşına yürüsünler. 100 yaş karakırsınlar. Ama biz dadamı kursan çekilmenin anını kuruyduk. Allah'a emanet olun. Doğru, aşkın yaparsın. Gelin, gelin. Tutuyor muydu? Bravo. Yaparsın, bakamadım. Hoş geldiniz. Davra bizde ayağım yetişmektedir. Yana var mı talakları? Olur. Endi ruxsat bersalaringiz, chiroyli qo'shiqqa beramiz. Barcha yuragida o'tiborlarini davramizga chaqiramiz, raqsga tushamiz. Marhamat. Bobomuzni chaqiramiz. Endi tarix zarvonalariga buhrlab qo'yish uchun turalarga tushamiz.
eng muhim daqiqalar. Marhamat, bova keling. Hamma qarindoshlar, yaqinlar, ziyonlar yaqin-yaqin turib olamiz. Esdalik uchun rasmdagi chiqib olamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga kuningiz xayrli o'tsin, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat hammaga.